Osmonda oyim. Ijrochi Farrux Komilov. Qo'shiqda qandaydir virus bor. Taronaning birinchi tinglovchisi ham naqoratini o'z-o'zidan tabiiy ravishda eslab qoladi. Bu esa xonandaning yutug'i. Keyingi bosqich uning video ko'rinishi. Agar bunisida ham eslab qolinadigan syujet bo'lsa, demak, u hitga aylanishi mumkin. Osmonda oyim, chiroyli boyim, senda xayolim doim. Kele guloyim, so'zi muloyim, senda xayolim doim. Ba'zi qo'shiqlarni birinchi marotaba tinglaganingizda umuman yoqmasligi mumkin, lekin qayta-qayta eshitish natijasida yaxshi taassurot qoldiradi. Bu holat xonandalarning o'zlarida ham ko'p kuzatilgan. Farrux Komilovda ham xuddi shunday holat yuzaga keldi. Avvalambor assalomu alaykum. Bildikki, shamollabsiz. Tuzalib keting, kecha shamollagan ekansiz. Xo'p. Endi ma'lumotlarga qaraganda siz bu qo'shiqni unchalik boshida yoqtirmagan ekansiz va bunga klip olish niyatingiz ham bo'lmagan ekan. Bu qo'shiqni boshda chiqazganimizda yo'q, endi boshda chiqazishimizdan oldin tayyor bo'lgandan keyin nima desa bo'ladi. Menga uch yoqmagan. Keyin radiolarda aniq qilganimizdan keyin, efirlik berganimizdan keyin Instagram orqali, Telegram orqali yaqinlarimiz shu ashulingiz zo'r chiqdi, yo'q deb gapirishdi. O'zimga yoqqan shulardan chiqarsam, o'zimdan boshqa eshitmagan desa bo'ladi. Qo'shiq Farruxning doimiy hamkorlari tomonidan yozildi. Menga bu qo'shiqni berganda Jasur Badalbayev va Farrux Badalbayev juda ham kuchli ijodkorlar menga tavsiya qilishgan, aytishganki, hozir eshitsang, qo'shiqlar juda ham ko'p deyshti, lekin Osmonda oyim degan qo'shiqni men maqtamoqchi emasman deyshti. Bunaqa qo'shiq har doim ham bo'lmaydi deb menga aytishgan edi. To'g'risini aytsam, ochig'ini aytsam, ularni gapiga qarab shu qo'shiqni qildim. Men o'zim yuragimdan jizillab joy olmagan edi, lekin sekin-sekin hozir eshitsam, yoqib boshlayapti. Serce не должно быть вот так вот. Ichi ham to'lgan zontikligi bo'lishi kerak edi. O'shaning uchun yaqinroq, no, o'sha forma именно bo'lishi kerak. Ikkita klipmeykerga qo'shiqni eshitgandan keyin ikkita klipmeykerga yoqmadi. Bular yo'q berganimizda qo'shiq menga o'zi yoqdi. Men eshitdim premyerasini, menga yoqadi. Masalan, odamga ham yoqmaydi. Farrux Komilov tez-tez videoklip suratga oladigan xonanda emas, lekin har bir klipni saviyasiga, mazmuniga, undagi voqealarga katta e'tibor qaratadi. Eng asosiysi, undagi syujetlar boshqa xonandalarnikidan ajralib turish kerak. Romantikani turli taraflarini qanaqadir boshqacha yo'nalishda ochib berasiz. O'zingiz qaysidir ma'noda o'sha romantik inson deb hisoblaysizmi o'zingizni? Bilmayman, men o'zimni qanaqaligimni bilmayman. U tashqaridan ko'rinish boshqalardan so'rash kerak. Ichki tuyg'u bo'yicha men romantikani yaxshi ko'raman o'zim, chunki Hindiston kinolarini ko'p ko'raman. Ayniqsa Shohruxxon o'ynagan. Ko'pchilik xonandalar faqat suratga olish maydonchasida hamma texnika ijodiy jamoa tayyor bo'lgandan keyin kelishadi. Shunda ham faqat o'zlarini trek sahnalari uchun, lekin Farrux syujetlarni ham nazorat qilishga odatlangan. Qolaversa, bu klipda bosh rolda o'zingiz ekansiz. Nimaga bu safar bosh rolni o'zim o'ynayman deb turib oldingiz? Yo'q, unaqa bo'lmadi. Men bosh rolni hayotda o'zim o'ynayman demaganman shu kungacha klipda. Chunki baribir aktyor bilan san'atkor ajralib turadi baribir. Aktyor u nima desa bo'ladi, bir xil joylarda aktyor anaqa mahorat bilinadi-da, kuchli odam anaqasi. Men chiqaz bera olmayman. Men o'yna berishim mumkin. Xalq boshqacha qarashi mumkin-da. O'shanga bu klipda menga shu kreativ jamoasi o'zingiz o'ynaysiz. Siz o'yna bera olasiz, bu yerda unaqa qiyin mashaqqatli joylar yo'q dedilar. Qo'limdan kelgancha harakat qilaman, lekin kecha yomg'ir yog'gan, shamollab qolgan biroz. Osmonda oyim, chiroyli boyim, senda xayolim doim. Kele guloyim, so'zi muloyim, senda xayolim doim. Yodimda tanho, o'zing nigoro, emas so'zlarim yolg'on. Qalbimda pinhon, o'zing bir dona, senda xayolim doim. Bu safar xonandaning partnyori sifatida taniqli yuzlardan foydalanilmadi. Shunchaki uning mahoratiga ishonishdi. To'g'risini gapiraman, men
bugun xabar topdim. Bu qiz kelganda. Nima men hozir gapirib berishim kerak. Aldaymi? Men aldamaganman hech qachon. Chunki birinchi marta ko'rganman uni ham. Yo, endi men klipimda hozir bosh rolni to'rsini aytaman. O'zligi tanlashdi-ku, qattanmi. Lekin juda ham zo'r, mahoratli. Juda ham mahoratli, chunki men masalan 5 minutgina suntigida turib shamollagan bo'lsam, u 2 soatdan beri suntigida turib shamollamayapti. Ana bo'lmasa. Я должна играть себя. Там ничего такого сложного не будет. Такая неуклюжая, немного грубая девочка. И вот, вроде не трудно. Ijodiy jamoa xonandagi va'da qilingan barcha sahnalarni suratga olmoqda. Kadrlardan ko'rinib turibdiki, voqealar yomg'ir ostida ro'y beradi. Rangli soyabonlar ostidagi syujetlar esa hozircha sir. Men o'ylovdimki, bir 1 metr, 2 metr bunda ana qo'yib qo'yishadi. Shot bilan ko'rsatib berishadi, montajda chiqazib yuboramiz deb ko'p klipmeykerlar ana u yoq bu yoqdan o'qlayverishadi. A bu yoqda men ishlash jarayonini ko'rib xursand bo'ldim juda ham. Men masofga kelishni ham xabarim yo'q edi, to'g'risini aytaman. Osmonda oyim Farruh Komilov boshqacharoq yo'nalishda ham kuylab ko'rdi. Unga olinayotgan klip o'z natijasini berishiga umid qilamiz.